80gacha yasharmiz deb o'ylaydi-da. Bugun orzu havaslarni qilib olaylik, bugun yashab olaylik, keyin oxirida hamma ishlarni bitirganda ibodatga kirib olamiz deb o'ylaydi. Yo'q, birodar, Azroilni qachon kelishligini bilmaymiz. Hatto payg'ambarlar ham bilmagan. Biz qayerdan bilamiz uni? Bugun kelib qolsa, hozir kelib qolsa, ertaga ertalab Azroil jonimizni olsa, biz qayerdan bilamiz? Shuning uchun bugun nima uchun bu gaplarni aytyapmiz? Vaqtni g'animat bilmoqligimiz, ibodatga inson mahkam bo'lmoqligi. Alloh taolo mo'min bandaga imkoniyat o'laroq xohlagan joyimizda namoz o'qishligimiz mumkinmi? Mumkin. Masjidmi, yo'lmi, bozormi, uyimizmi, korxonamizmi, shirkatimizni, qayerda xohlasak namoz o'qiy olamiz. Bu mo'mindagi berilgan fazl bu, ummati Muhammadga berilgan fazl. Bizlarga namoz o'qishligimiz uchun aynan xos.